Agar siz 99 ta to'g'ri ish qilib, bir marta xato qiling, shu birgina xatoyingiz bilan sizni ayblab, 99 ta yaxshiligingizdan voz kechadilar. Odamlar shunaqa va buni qanchalik to'g'ri qabul qilsak, o'zimizga shuncha yaxshi, chunki kechirishdan ko'ra xafa bo'lmaslik osonroq. Kechirish qiyin. Ko'p holatda insonlarga biz o'zimiz ortiqcha baho berib yuboramiz va oqibatda kutuvlarimizni oqlashmasa, "Men sen haqingda boshqacha fikrda edim" kabi e'tirozlar bildiramiz. Bu yaxshi odam, bu yomon odam deb ajratib ham qo'yamiz, to'g'rimi? Xo'p, keling, yaxshi inson kim? Haj, umraga bordim deb qo'ylar so'yib, badavlat do'stlariga ulashgan odammi yoki miskinlarga oz bo'lsa ham qo'ldan kelgancha hadya tarqatgan insonmi? Omadingiz kelganda yoningizda siz bilan bo'lgan odamdan balkim omadingiz ketganda yoningizda turgan inson yaxshidir.